بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مؤمن مسلمان لر، عزيز برادر لر، ma'lum ki yaqin kunlarda musulmonlar intiqib kutadigan muborak Ramazon-i Sharif oyi kirib kelmoqda. Har yili yurtdoshlarimiz Ramazon oyini alohida tayyorgarlik va xursandchilik bilan kutib oladilar va ko'tarinki ruhda o'zgacha shukuh bilan o'tkazadilar. Chunki Ramazon oyida mu'min musulmonlarning rizqiga baraka, amallariga ulkan ajru savoblar ato etiladi. Zero Alloh taolo Ramazon oyida mu'minlarga kunduz kunlari roza tutmoqlikni farz, tunlari taroveh namozini o'qimoqlikni nafil qilib bergan. Ramazon oyida Qur'oni Karimni hech bo'lmasa bir marta boshidan oxirigacha o'qib xatm qilish payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlaridandir. Ro'zadorlarga iftorlik qilib berish, muhtojlarga xayru sadaqalar ulashish ushbu oyga xos bo'lgan amallardan sanaladi. Lekin ming afsuski, bugungi kunda butun dunyo bo'ylab, jumladan yurtimizda ham koronavirus pandemiyasi tarqaldi. Bu kasallik keng tarqalishini oldini olish maqsadida yurtimizda karantin e'lon qilindi. Ma'lumki, ushbu holat vujudga kelgani munosabati bilan O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish bo'yicha fatvosi e'lon qilindi. Fatvoda yurtimizda vaziyat barqarorlashgungacha jamoaviy namozlar vaqtincha to'xtatilib, musulmonlarimizga namozlarni uylarida ado etishlari lozim ekanligi yetkazildi. O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan Ramazon oyini o'tkazish bo'yicha qo'shni va xorijiy mamlakatlardagi holat o'rganildi. Jumladan, Misr Arab Respublikasi, Saudiya Arabistoni, Turkiya, Rossiya Federatsiyasining Tatariston Respublikasi musulmonlari diniy idoralari tomonidan Ramazon oyida masjidlarda taroveh namozlari ado etilmasligi va ommaviy iftorliklar uyushtirilmasligi haqida bayonotlar e'lon qilindi. Shuningdek, qo'shni Qozog'iston va Qirg'iziston musulmonlari diniy idoralari bilan mazkur masala muhokama qilindi va yagona to'xtamga kelish haqida qaror qilindi. Shuningdek, fuqarolarimiz orasida Ramazon oyida ko'zda tutilgan diniy marosimlar sababli karantin talablarini buzilishini oldini olish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi barcha musulmonlarni quyidagi ko'rsatmalarga qat'iy rioya qilishga chaqiradi. Birinchi, Ramazon oyida mu'min musulmonlarimiz taroveh namozlarini, xatmi Qur'onlarni o'z oila a'zolari bilan xonadonlarida o'tkazsinlar. Ikkinchi, muborak Ramazon oyida mu'min musulmonlarimizning ruhini ko'tarish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi tizimida faoliyat yuritayotgan qorilarning xatmi Qur'onlari onlayn tarzda amalga oshirilishi yo'lga qo'yilsin. Uchinchi, iftorlik savobidan umidvor bo'lgan saxovatpesha musulmonlarimiz iftorlik marosimlari uchun mo'ljallangan mablag'larini homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari orqali
moddiy ko'makka muhtoj oilalarga yetkazsinlar. 4. Barcha musulmonlarimiz qo'ni-qo'shni va yaqin qarindoshlarni to'plagan holda iftorlik uyushtirishlari karantin talablariga zid kelishi barobarida Alloh taolaning ishboshlarga itoat qilish haqidagi Niso surasidagi "Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat etingiz, payg'ambarga va o'zlaringizdan bo'lmuş boshliqlarga itoat etingiz" 59. oyatiga xilof ekanini anglashlari lozim. Zakot mablag'larini hamda fitr va fidya sadaqalarini vaqf xayriya jamoat fondi va uning hududiy bo'limlari hisob raqamlariga yoki homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlariga topshirishlari tavsiya etiladi. Ramazon oyi davomida barcha telekanallar orqali efirga uzatilishi rejalashtirilgan ko'rsatuvlar media rejasi asosida Qoraqalpog'iston Respublikasi qoziyoti qozisi, Toshkent shahar va viloyatlar bosh imom xatiblari hamda xalqimiz orasida obro'li dini ulamolarimizning ushbu bayonotda belgilangan vazifalarni xalqimizga yetkazish maqsadida ommaviy axborot vositalarida chiqishlar tashkil qilinsin va keng yoritilsin. 7. Qoraqalpog'iston Respublikasi qoziyati qozisi Toshkent shahar va viloyatlar bosh imom xatiblari tomonidan ijtimoiy tarmoqlar orqali Ramazon rahmat va sabr oyi mavzusidagi ma'ruzalarni muntazam onlayn tarzda berib borishni yo'lga qo'ysinlar. 8. Musulmonlarimiz xonadonlarida Alloh taoladan koronavirus balosini tez kunlarda bartaraf etishini so'rab, ixlos bilan duo qilsinlar. Alloh taolo tez kunlarda bemorlarimizga shifoyi komil berib, dunyo xalqlari, jumladan yurtimizdan bu kasallikni ko'tarsin. Hamda fazilatli jamoatlar bilan ibodatlarni komil suratda ado qilishni barchamizga nasib qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.